Mənim istəyim mənim aşı müstəhkəmli qolum qatlab duruş, indi bu yoga faqat şu odır südümüzge. Eri tomonidan kaltaklanib, pampers yedirilgan samarqandlik 25 yashar mustahkam ishi hamon o'zbekistonliklarning diqqat markazida turibdi. 12 noyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudida yosh turmush o'rtog'ini ayovsiz kaltaklab, tahqirlab kelishda ayblangan 35 yashar erkak ustidan ochiq sud jarayoni boshlangan. Erkak o'zini o'zi o'ldirish darajasiga yetkazish, qasddan badanga o'rtacha og'ir shikast yetkazish va qiynash kabi jinoyatlarni sodir etishda ayblanmoqda. Avgust oyida turmush o'rtog'i tomonidan ayovsiz kaltaklanayotgani tasvirlangan videoning tarqab ketishi ortidan samarqandlik mustahkam jamoatchilik e'tiboriga tushgan edi. Matbuot, jumladan BBC ham uning masalasiga e'tibor qaratgan, mustahkam timsolida o'zbekistonlik ayollar duch kelayotgan oiladagi zo'ravonlik mavzusi keng muhokamalarga sabab bo'lgan edi. Jamoatchilik faollari mustahkam misolida ayollarga nisbatan jismoniy va ruhiy zo'ravonlik o'tkazish qanchalik keng avj olgani, ko'p hollarda zo'ravonlar jazosiz qolayotgani va bunday holatlarga chek qo'yish vaqti kelganini ta'kidlagan edilar. BBC bilan suhbatda mustahkam farzandlarini yetim qilmaslik uchun 8 yil azoblarga chidaganini bildirib, ayollarga nisbatan zo'ravonlik holatlari nega avj olgani, aksar xotin-qizlarning tahqirlar ostida yashashga majbur bo'lishi sabablari borasidagi dolzarb masalalar bo'yicha o'z mulohazalarini bildirgan edi. Jamoatchilik esa shu paytga qadar mustahkam masalasining sudda qanchalik adolatli ko'rib chiqilishi, jinoyatda ayblangan erkakning haq jazoga tortilishi, mamlakatda oiladagi zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlarning haq-huquqi qanchalik himoyalangani belgisi bo'lib qolishi to'g'risida fikr bildirib keldi. Biroq bundan bir necha kun avval ushbu masala yuzasidan sud majlisi yopiq tarzda bo'lib o'tishi, sudda jabrlanuvchining yolg'iz o'zi hozir bo'lishi borasidagi xabarlar faollarning noroziligiga sabab bo'lgan edi. Bunday noroziliklar ortidan 12 noyabr kungi sud jarayoni ochiq tarzda o'tgan. Unda ko'plab matbuot vakillari ishtirok etgani xabar qilingan. Biz bugun qatnashdik. Ommaviy axborot vositalarida ham juda ham ko'pchilik kelibdi bu degani. Jurnalistlar ham, oddiy xalq ham, umuman butun davlat ham bu ishga befarq emas. Shuning uchun hukumat tomonidan ham qo'llab-quvvatlashyapti. Hammalariga rahmat kattakon va sudda adil bo'lishini xohlasa ko'rib kutib qolamiz. Bir vaqtning o'zida O'zbekistonni larzaga solgan boshqa bir jinoyat ishi yuzasidan ham sud o'z ishini boshlagan. Gap Andijonda ichki ishlar xodimlari tomonidan kaltaklanishi ortidan vafot etgan yigit haqida ketmoqda. Shu yilning iyun oyida ijtimoiy tarmoqda kasalxonada behush yotgan yigit videosi tarqalgan edi. Videoda jabrlanuvchining singlisi ekanini aytgan ayol yigitning ichki ishlar bo'limiga soppa-soq chiqib ketgani va u yerdan kaltaklangan holda kasalxonaga tushib o'lim to'shagida yotgani haqida gapiradi. Keyinroq Bosh prokuratura videodagi yigit Andijon shahrida yashovchi Abdukarimov ekani va u 29 maydan 30 mayga o'tar kechasi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan kaltaklangani va olgan jarohatlari oqibatida 11 iyun kuni vafot etganini ma'lum qilgan edi. Oliy sud Abdukarimovni kaltaklash va qiynoqqa solishda ayblangan 6 nafar ichki ishlar xodimi ustidan 11 noyabr kuni ochiq sud majlisi boshlanganini xabar qilgan. Andijondagi qiynoq voqeasi nafaqat oddiy o'zbekistonliklar g'azabiga sabab bo'lgan, balki mustaqil O'zbekiston tarixida kam kuzatilgan holda rasmiylar ham ichki ishlar xodimlarining o'z vakolati doirasidan bunday tarzda chetga chiqishini keskin qoralab chiqqan. Bundan tashqari ushbu holat ichki ishlar tizimining qanchalik isloh qilishga muhtoj ekani, huquq-tartibot organlari xodimlarining saviyasi va malakasi hamon dolzarb masala ekani, Mirziyoyev boshlagan ochiqlik siyosatiga qaramay qiynoqlar hanuz kun tartibida turgani borasida ham fikrlar yangragan edi. O'sha kunlarda Adolat Sotsial-demokratik partiyasi siyosiy kengashi raisi Narimon Umarov ichki ishlar vazirligi bunday hollarga bu yangilik emas deb qarashga odatlanib qolgani to'g'risida nadomat bilan yozgan edi.
Faollar esa ichki ishlar xodimlarining dunyoqarashi, fuqarolarga nisbatan munosabati o'zgarmas ekan, tergov xonalarining kuzatuv kameralari bilan ta'minlanishi ham odamlarni ayovsiz kaltak va qiynoqlardan saqlab qola olmasligi to'g'risida gapirgan edilar. O'zbekistonda odamlarning ichki ishlar xodimlarining noinsoniy muomalasiga uchrashi tez-tez kuzatiladi. Sentyabr oyida Qashqadaryoning Chiroqchi tumanida mol o'g'irlashda gumonlangan erkakni ayovsiz kaltaklab o'ldirib qo'ygan tuman ichki ishlar bo'limining 5 nafar xodimi 4 yildan 9 yilga qadar ozodlikdan mahrum etilgan edi.